Quyoncham, qaravar. Keling, men qarashaman, xo'p? Keling. Nolbekcham. Boring, chaqiradilar. Qaravar. Yo'q, oyijon. Bir minutga qaravar. Qaravar. Naskiyimni top ber. Abbos, man naskiyimni olib bersa birinchi. Aka, oyog'imni bilasiz, naskiy kiymasam sovqotaman, iltimos. Sen man ukammisan? Manikini birinchi olib bersin, mani oyog'im вообще sovqotib ketyapti. Mashqiriydi ishlaringni yomon yaxshi ko'raman de. Bitta qara, bitta qara. Ay! Mana shu oxirgisi hozir. Ha, bir kelinlaring bo'lsa-da, bir yelkalaringni uqalab qo'ysa-da. Men qilib qo'yman. Ey, Endi bugun ish pishga bormas ekanman-da, bo'lmasa oylik yo'q shu bilan. Men ham shu o'qishga borishim kerak edi, ustozlar kutyapti. Bugun yakshanba, sen ishga, sen o'qishga bormaysan. O'xshamadi. Mana. Ey, hafta kunini ham bilmaysan. Zafar. O'zi kelinni rohatini qaynona ko'rish kerak. Fireball.